S турбо режимі, K-диапазон супер узкий режимінде мультирадарға лобке боряпбыз. Ама арқадан азгина пант берді. Азыр лобтан снап көреміз. Metrdan uski formatda 300 metrdan sezdi. Bu ham yaxshi ko'rsatkich. Ayniqsa turbo rejimida sal tezroq bo'lsangiz, oldinroq sezishga harakat qiladi, lekin mayli. Boriga shukr. New Line 9000S X-Cop. Multiradarga qarshi orqadan turbo rejim super uski. Super uzki formatda multiradar Nexus 3 ga qarshi orqadan. Hozircha jimjitlik. Tezlik 70. Eslab o'tamiz, Nexus 3 lar 76 dan oshgan mashinalarda rasmga olishdi, fotofiksatsiyasi boshlaydi. Xo'p, men 75 borsa ham bo'ladi agar tezlik tushib turaman desalaring. Parrot